ayam faqat ishlasam, tinch qo'ymadi, o'qisam, sen bilan yashayman deb foydalanib erini oldiga ketvordi. Shuncha yildan beri meni tinch qo'ymayapti. Yo'q, ota-onam, lekin ota-onam bolani o'ylash kerak, ammo ota-ona deydi. Hamma ota-onani haq deydi. Nima uchun bolani tushunmaydi hech qaysi biri? Men xohlayman ayam baxtli yashashini. Lekin shu eriga tegib, og'iz bitillashlarigacha sotkizib, bilmayman, o'zini o'rtasida menga kerak emas u narsa. Mana buni kiygan, mana buni yegan, karantinda nima bo'lyapsan, nima qo'yapsan degan gapini eshitganim yo'q. O'zimni tirikchiligim o'zim u qilaman, bu qilaman dedi-da, meni ko'ksim o'ksitib tashlab ketadi. Nima deyapsan? Sen nima deyapsan? Nima deyapsan? Turishni tashlab ketgan. Assalomu alaykum, men Tursunali va Shahloxon Olimbek qizi. Sizlarga murojaat bilan chiqdim. Meni ayam tinch qo'ymayaptilar. Yoshingiz nechida? Nechinchi tug'ilgansiz? 1998-yil tug'ilganman. 98 tug'ilgansiz, onangiz tinch qo'ymayaptimi? Ota-onam bilan ayam bilan dadam ajrashib ketishgan. Shu bilan 2011-yil Rossiyada ishlab yurishardi. 2011-yil dadam deport bo'lib kelishgan Rossiyadan. Keyin biz men maktabda o'qiganman Rossiyada. Shu bilan baqa kelganmiz. Ayam akam Rossiyada ishlashgan. Keyin ajrashib ketishdi. Keyin ayam boshqa erga tegib ketdi. Men dadam bilan yashadim 2014-2015gacha. Dadam hech uylab bo'lmadi. Hech kim uylanmaydi, o'qimaydi, bo'qimaydi dedi. Yeganimni gapirdi dadam. Tinmasdan to'g'risi asab bo'lib qoldim. Keyin oxirishga chiqib ketdim. Akam bilan teskari qildi dadam. U qilyapti, bu qilyapti deb oxiri akam bilan ham teskari bo'lib ketdi. Meni uydan haydashgan. Shu bilan Qashqadaryoda yashamaganman. O'yga otanida, o'yga opa akalik uchun qiynalardim. Keyin Toshkentda ishlashardi ayamlar. Ko'rgani kelishdi, ishlab ko'la sotib yurdim. Keyin bo'lsa ayam faqat ishlasam, tinch qo'ymadi, o'qisam, sen bilan yashayman deb foydalanib erini oldiga ketvordi. Shuncha yildan beri meni tinch qo'ymayapti. Hozir otangiz ham, onangiz ham boshqa turmush qurishgan. Boshqa turmush qurishgan, lekin akam ham uylanib, hamma narsani bilib kechirim so'radi, lekin qo'lidan hech narsa kelmaydi. Nima bo'lsa ham otam. Men hammasini tushunaman, faqat meni tinch qo'ysin bo'ldi. Mendan boshqa hech narsa kerak emas, ulardan hech narsa talab ham qilmayman. Nimaga tinch qo'ysin deysiz? Baribir otangiz, onangiz, baribir o'zingiz ota-onangiz-ku. Yo'q, ota-onam, lekin ota-onam bolani o'ylash kerak, ammo ota-ona deydi. Hamma ota-onani haq deydi. Nima uchun bolani tushunmaydi hech qaysi biri? Meni kelajagimni o'ylaganda shu erga tegarmidi? O'ylamasmidi? Undan ko'ra erga bermasmidi? Akamni o'ylamasmidi? Sarson qiladi, nima qiladi tug'ib bizni shunchalik qiynalsa? Akangiz ham bor-a? Akam borlar. Akangiz bilan necha yoshda ajrashib ketishgansiz? Necha yoshingiz ota-onangizga? Ishqi 2011-yil edi, 14 yosh edim shekilli. 14 yoshda ajrashib ketishgan. Hozir qarangda, siz nimaga hozir murojaat qilyapsiz? Onangiz sizga nima birorta narsa qilyaptimi? Nima deyapti? Yo'q, naqadar telefon qiladilar, yaxshi yashaydilar. Mayli, yaxshi yashasin deyman. Ro'zg'ori, men ham qiz bola narsa turmushga chiqib ketaman. Ertadan keyin qaraydigan barbitta erkak kishi akam dadam bilan yashasa, ayam ko'chada qoladi deyman. Mayli, telefon qiladi, bolam u bo'lib qoldim, bunaqa bo'ldim deydi. Ha, keling deyman. Mayli, burchim, hech narsa demayman, qarayman. Umid beradi, yashamayman dedi-da, eri keladi. Erini orqasidan men urushaman, ayam shunaqa qilsan deyman. Foydalanib qarzga tiqib ketvoradi, uradi, so'kadi, indamasdan ketvoradi. Shuncha yildan beri qiynaldim,
chidardim shu yergacha. Oldin va uranib yurardim. Mayli shu insonlar gapirmasin, bamani qiz bo'lib yur, hech bo'lmasa erga tegib, men ham o'zim baxtimni topib ketay dedim. Vahobiy deb yozib bozorda kimdan so'rasangiz hammasi aytishim mumkin. Degani uchun siz vahobiy deb ustiga yozyapsiz. Yo'q, ko'p bo'lgan pul bermasam shunaqa qilardim. Mayli, shu darajada shunchalik qiynashar ekan. Onangiz sizni o'sha ro'balurab namoz o'qib yurgan paytingizda siz ustidan pul bermasangiz yozib berarmidi? Yozib bermasdi. Oldin bir Toshkentga kelmasimdan oldin bola qarayirdim. O'zimizni tapa bola Toshkentda bozorchida ikkita bolasiga qarayirdim. Keyin yaxshi qiz bo'lib namoz o'qiy, Xudodan so'raydim, o'randim. O'sha payt bozorga kelib yurardim. Ayam shu yerda ishla, yaxshi pul topasan dedi. Xo'p dedim, ayollar yonida ishlab yurdim. Eri bilan urushib qoldi, ish qilib ayam uyga ketyapman deb erini oldiga ketvordi. Ketvorgandan keyin bir hafta yo'q bo'lib ketdi. Tog'amlar hamma so'radi, shuncha yildan oldin. Keyin surishtirsam, erini oldiga ketgan ekan, kelib sen vahobiysan, unaqasan, qani menga pul o'ydi buydi deb urib janjal qilib meni savozlagan bo'lgan. O'shanda lekin birorta meni himoyachim bo'lmagan, lekin hozir bor. Akam turibdi yonimda, mana shuncha Qo'qonda, qishloqda. Onangiz necha yosh? Ayamni 73-yillar 40dan o'tyapti-da. Keyin bolalik bo'lmadi, farzandlik ko'rishmadi. Yo'q, farzandlik ko'rishmadi. Mayli onam dedim, men ham ona bo'laman dedim. Hali qaytar dunyo dedim. Shu paytgacha keldim. Nima qilaman, nima qilay o'zingiz ko'ring. Bunaqa qilib kelaversa, yordam bersa, men u pul uchun emas. Men ham umrim o'tyapti, vaqtim o'tyapti. Kelajagimni o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor meni ham. Niyatingiz nima shu? Onangiz sizni tinch qo'yishini xohlaysizmi? Niyatim meni maqsad tinch qo'ysin. Mayli yordamimni berarman qo'limdan kelganicha, lekin men urush janjaldan charchadim. Hammasidan hayotdan to'ydim. Demak, hozir bunaqa bo'lyapti-da, siz o'zingiz ishlaysizmi? O'zim ishlab, Nima qilasiz? 14 yoshimda mana mayli o'qimadim, o'qitishmadi. Rus maktabida o'qiganim uchun o'zimizda qiyin bo'ldi, yo'l kira ajrashdi, o'qitisholmadi. O'zimdan kichkinalar bilan o'qirdim, 2 yosh, 3 yosh. Mayli o'qimsiz bo'ldim, ishladim, o'zimizni siyaqda trikotajga kirdim, pul topdim, lekin muttahamlik joyim yo'q. Mayli men nolmayman, hech narsa qilib bermadi demayman. Hamma farzandga o'xshab o'qib ber, o'qib ber demayman. Lekin meni baxtimda o'ylamadimmi? Bundan keyin meni tinch qo'ysin, kech borsa ham mayli. Siz hozir tirikchilik qilasizmi? Murojaatni topasizmi? Bozorda ishlayman. Qaysi bozor? Samsida. Qo'yliq bozorida. Optimda ishlayman. Bitta olib sotib tirikchilik qilasiz. Sortirovkada ishlayman. Demak, hozir siz pul topganingiz, pul topib oyisiz kelib shu pulingizni talab qiladimi? Yo'q. Unaqa narsada nima qilyapsan, ishlayapman. Shuncha pulni nima qilding? Nima qilding? Unaqa qilding, bundan qilib qizlar narsa sepadi, orzu havasi bor hamma narsani ham. Lekin onangiz bilan birga yashamaysiz, kerak bo'lgan yashamayman, chaqirishadi. Bormayman, nimaga uyga hech qachon o'zim otamdan nima ko'rdim, shuncha nima o'zim bo'lsin, ayamni himoya qilganimda unaqasan, bunaqasan dedi, lekin biror marta bolamni nimaga unaqa deyapsan? Agar men ona bo'lganimda bolamni shuncha haqoratsa, bu inson bilan yashamasdim. Ertadan keyin mayli shu erta tanlayaptim, ertadan keyin farzand kerak bo'lar, ona hali kuch-quvvatdan qolar, qarir. O'shanda gaplashaman men hammasi bilan. Hozir qarang-da, sizni men hozir tushunishimcha, sizning niyatingiz onangizga emas, ko'proq o'sha onangiz eri bo'lgani uchun, shu odamni yoqtirmagani uchun siz onangizga hozir qilyapsiz-da menimcha. Yo'q, men hech qachon ayamga nima qilmaganman, o'zimdan o'zim teskari bo'lib betga chiqishim. Demak, o'sha onangizni turmush o'rtog'i o'sha eri yo'q, sizga yoqmaydi, onangizni boshqa odam bilan yashashini xohlamaysiz-da, menimcha. Shunaqami? Yo'q, men xohlayman ayam baxtli yashashini. Hamma narsani unaqa
balkim asab bo'lgandir, charchagandir. Hamma narsani tushunaman-da, tushunib keldim. Hayot har xilini ko'rdim, yaxshini ham ko'rdim, yomonni ham ko'rdim-da. Odamlar har xilini ko'rdim, lekin o'zini qadriga yetsin, ayam nima qiladi, unchalik qiynab, urib, so'kib, balkim shunaqadir. Lekin qalbish urug'larim ko'rsa bular hammasini, lekin majbur bo'ldim shu narsaga chiqishga, charchadim. O'zim o'sha ayingiz o'sha yeri onangiz uradimi? Yo'q, ko'p to'g'risi ayam oldin o'zimni dadam bilan yashaganlarida endi bilardim, hamma narsani eslaydi-yu. Dadam bilan yaxshi ishlardilar, unaqa yashardik, juda ham baxtli o'ylaydik. Deb bo'lgandan keyin, ajrashgandan keyin zulmatga aylandi men uchun hamma narsa. Ayam o'zi bilan bo'lib ketdi. Hattoki tili ketadigan kasal yo'qdi. Bor narsam, yo'q narsam, lekin ko'rganman. Bu men uchun rolmi bilmayman hech narsani-yu, lekin shu eriga tegib, og'ziga tillatishlarigacha sotkizib bilmayman, o'zini o'rtasida menga kerak emas u narsa. Lekin er degani ikkinchi er bo'ldimi, farzandini ham o'gay bo'lsa ham, sal bo'lsa ham nima qilish kerak. Lekin o'zim otamdan hech narsa ko'rmagan o'gay otadan nima ko'rardim. Men hech narsa hech qaysi birdan talab qilmayman. Mendan kechib olsa ham mayli hammasi, lekin payt kelib hammasi tushunadi, kim to'g'riligini bilishar. Meni tinch qo'ysin bo'ldi. Yonimga kelib o'qib yuboraman, bu qilib yuboraman, sharmanda qilaman deyishgan gapidan charchadim. Qachongacha qo'rqib yashayman bunaqa qilib. Onangiz men bilan yashaylik deydimi, demaydimi? Deydilar, men yashamam ko'rdim. Qashqadaryoga bordim, sep qilgandim. Sepda 16 yoshimdan qilib ishonasizmi keyin qo'y. Sexda ishlayman, sexda ishlayman keyin qo'y. Apa sexga qizlar oladi. Oppoy sen ham kelin bo'lasan. Hamma narsani qildim. Keyin bordim. Opamlar bari qiz bola ona bilan bo'ladi, ona tushunadi, erkak kishi tushunmaydi. Ota bilan yashasang noto'g'ri o'ylaydi, ota bilan yashagan deydi. Bari qiz bola ona bilan dedi. Mayli dedim. Bordim Qashqadaryosiga, yashadim. O'shanasini sepimda bitta narsa ham yo'q. Mayli u narsani gapirmayman. Lekin shuncha peshona teri qildim, ishladim, ishlaganimni olishadi, ishlatishadi bozorga borib. Bu bola mehnat qilyapti o'zi uchun. Men eslolmayman shu yoshimgacha. Bolam mana buni kiygan, mana buni yegan, karantinda nima bo'lyapsan, nima qo'yapsan degan gapni eshitganim yo'q. O'zimni tirikchiligimni o'zim ko'raman. Birovga muhtoj bo'lmaganman. Kerak bo'lsa, yordamim kelsa, hammasiga yordamim berib qo'yganman. Tan olsa hammalari, lekin qo'limdan kelsa, jigarimmi, tog'ammi, hech kim teskari qilmayman. Qo'limdan kelgancha yordamimni berdim. Lekin shu payt keldi, hammasi ayamni tanladimi, ayamni haq deb bildimi? Mayli, meni tinch qo'ysin, xohlasa ketsin, lekin buni balki o'zingiz noto'g'ri ish qilayotgandirsiz. Men afsuslanmayman. Yo'q, siz o'zingiz noto'g'ri ish qilayotgandirsiz balki. Ular gapiga quloq solmayotgandirsiz. Siz qanaqadir mustaqil hayot kechirmoqchimisiz? Meni ayam sig'maydilarda. Baribir ikkita o'g'il bor. Chunki sig'may ketib ijara yurishgan Toshkent. Ikkita o'g'li bor, bitta qizi bor. Ayamni o'g'illar bo'lsa ham ko'rmaydi, men chidolmayman. Masalan, o'zingiz onasi birortasi xo'rlasa yoki gap qaytasa chidolmaysiz. Aytdim, aya dedim, shu dedim, ko'chada yurganimga hech kim orzu havas qilmaydi dedim. Shuncha hamma narsa uy-joyi bo'lib turib, ota-onasi bo'lib turib, qizlar dedim qiynalayotibdi, turmushga chiqqani dedim. Undan ko'ra bitta uyga harakat qilaylik dedim. Bitta uyga bo'laylik, ertadan keyin erga tegsam ham sizga uy-joyli bo'lib qolar dedim. Akam boqmasa ham men boqib olarman dedim. Baba ona bo'laman, yonimda bo'lasiz dedim. Ular ishlaydimi? Onangiz ishlaydimi? Yo'q, ishlamaydilar. Oldin obodonlashda ishlardilar, bilmayman hozir Qashqadaryoda nima qiladi. O'gay otasi ustachilik qiladi. Qashqadaryoda Toshkentga kelib naqabatda ham ishlasa. Shahzodaxon. Familiyalari nima? Yo'ldosheva Shahzoda Shiraliyevna. U otangizning ismi.
Yo'ldosh Olimbek Tursunaliyevich shunaqa. Ular zagsdan o'tganda qonuniy. Zagslari bor dadam bilan ajramagan. Mayli, hali ko'rsin. Siz o'zingiz bilan hali ajrashmagan, ular bilan Qashqadaryolik o'sha shunaqa qilgan. zagsdan o'tmagan-a? Zagsdan o'tmagan. Lekin naqasini uchotni ko'chirib ketam Qashqadaryoga. Ag'daram olib o'zi qizli joyiga qo'yib ham bo'ldi. Hali ko'rsin men uyalmayman. Uyalsin o'zi shu darajada qilganini hamma bilsin, tan olsin. Lekin vaqt ko'rsatadi, men buni vaqt davolar balkim. Lekin pushaymon edi, Xudo bor tepada. Men hamma narsani Xudoga solib qo'ydimki, onam baribir otam dedim, men kechirimli bo'ldim. Kechirimlim shaytgacha keldi. Lekin hamma narsasiga shular sababchi men hech qachon kechirmayman, lekin hali zo'r bo'lib ketarman, lekin kechirmayman. Vaqt kelib shunday pushaymon yesin, shu darajada meni xo'rlaganiga o'zlari ham xo'rlansin. Shu darajada meni shunaqa qilishganiga ko'zi ochilmaydi bu ayol, ko'zi ochilganida meni o'ylardi. Tanasida shunaqa deysiz. Sizga nima qilishdi zulm qilib, ayniqsa masalan siz aytayotganingiz siz zulm qilishdi deyapsiz, siz topgan pullarni olib qo'yapti, to'g'rimi? Yana nima? Masalan olib qo'yapti deganingizni olyapti. Yana nima zulm qildi? Gap puldan emasda, bu pul degan narsa topiladi-da, qo'lga kirim bir keladi, yo'q bo'lib qoladi, bir keladi, bo'lib keladi-da. Demak, hozir men tushunishim bo'yicha onangizni menga aytgani uchun yo'q, meni bitta taraflama ezadi, bitta narsa qiynadi, menga umid beradi-da, kelib turib. Bolam, sen yaxshi ko'raman, sen yashayman, u qilaman, bu qilaman dedi-da, meni ko'ksim o'ksitib tashlab ketadi. Men shu narsa qilindi xolos, men u pul taraflama yoki u taraflama emas. Menga umid beradi. Tashlab ketsin, butunlay tashlab ketsin. Tashlamasa meni desam, men boqib olarman, boqishga ham ko'zim yetadi. Demak, hozir endi tushundim Sarvar. Siz onangiz har xil nimaga har xil, masalan, eri bilan yashasa meni qumsaydi-da. Men yonimga kelsa, erimni bilmayman, tushunmayman, u edi, bu edi. Lekin eriga shunaqa qilsam, yo'q, bunaqa deydi. Masalan, gapiga to'g'ri kelmaydi. Kim haq, kim nohaq bilmayman. Shuncha yolg'onlarda ichida yashab keldim, bo'ldi, charchadim. Vazifamni qilib qo'ydim, farzandli vazifamni shu yoshimgacha. Bundan bari o'zim hayotimni o'zim qurishim kerak. 22 ga kiryapman, bunaqa qilib yuraversam nima bo'ladi? Demak, siz hozir niyatingiz yo oyim men bilan yashasin, yo eri bilan yashasa meni tinch qo'ysin demoqchisiz. Men bilan yo talla bo'ldilar. Talla meni tashlab bir og'iz bo'lam ketyapman demadilar. Shuncha inson bor, hamma bor. Kim haq, kim nohaq. Boya aytganingiz menga qanaqadir telefonimni ham oladi. Kreditga kelishgan payti akam singlim dedilar, to'ydan chiqishgan. Qarzga sal botib qolgan ekan, endi qish kunida singlim shunaqa telefonimni sotib yuboryapman, kreditga olgandim deyishdi. Akam ekan jonim achidi. Aka dedim, mayli dedim, telefoningizni ishlatib turay dedim. Sizga o'sha pulni beraman dedim. Pulingiz bo'lsa qaytib olaverasiz, yaxshi ko'raman deb aytdi telefonlarini. Keyin qo'llariga pul berdim-da, aka dedim, sotib ol deb o'ylamayman. Payt keladi, men telefon olib telefoningizni qaytarib beraman dedim. Men olganim ichida rasmlari borligi uchun, masalan, sog'inganimda ko'rib turish uchun telefonni oldim. Akam nima derdim, shonasini ikamiz akam olib berdi. Akam sovg'a qilgan bu telefonni dedim. Biror marta pul berdi, mana shu telefonni berdi demaganman hech kimga. Keyin ayam keldilarda, u bo'lib qoldi, meni majburlab yashatdi. 3 oymi karantin boshi martda boshida yo'q bo'lib ketdi. 3 oymi 4 oy yo'q bo'lib ketdi. Buvim telefon qiladilar, tog'im bilan telefon qilishadi, qayerdaying? Mendan so'rashadi, bilmayman. Menga ham Rossiyaga ketyapman. Buncha pul qilib bermadi boshida, anaqa dala ishi bor ekan. Bahorda ketib, kuzda kelinar ekan deyishdi. Yaris desam, ha deyishdi, charchadim deyishdi. Xo'p, pul qilib ber dedi. Xo'p dedim, pul qilib berdim.
telefon qilib o'sha kuni ketish kerak. U Rossiyaga ketadigan bola telefon qilyapti-da, opa bilan era xotin, ayis kelmayapti dedi. Ayam yo'q, telefonni o'chirib olgan. 3 oymi, 4 oy yo'q bo'lib ketdilar. Yo'q, tirikmi, o'likmi bilmaymiz. Undan surishtiraman, o'sha insonlarim bor, hammasi isbotlanmi? Yo'q, ko'rganimiz yo'q dedi. Bir xillar yashayapti dedi, bir xillar bilmaymiz dedi. Bu masala bo'lmay qoldi. Men nima uchun harakat qildim? Mana shu buvimni yaxshi ko'rardim. Manaqa, yur. Qayerga boraman? Men chiqibga bormayman. Yur, menga borasan. Nima Plat, meni pul bermayapti menga, harommi? Nimaga pul bermaydi? Men nomimga olgansani nima? Men oldimmi? Dokumentlarni nimaga olib qolding? Nimaga olib qolmayman? Mashinasiz u. Meni asabim buzma. Nima deyapsan? Sen nima deyapsan?